Assalomu alaykum, qadrdonlar, mana savdo bo'layotgan joyidan shu Minavarxon ekan, trendda Minavarxon ekan. Nechi pul qilishyapti, aka? 81 qilishyapti, egizakchi qo'y ekan. Janavar yaqin qo'y ekan. Egizakchi deyishyapti. Minavar ekan bu. Minavar ekan trendda bu. Bozorga 50 ta qo'y olib chiqib, mana hech qancha qo'y qolmadi. Bozorda eng ko'p qo'y sotadigan odam mana shu odam. Minavar. Qo'ylarni ham eng olibtalarini mana shu odam. Olib ketaverasiz. Nechi pul bo'ldi, aka, uchovi? 7 milliondan, uka, arasham bo'g'ozi. Bobdan. 7 milliondan, ama olsangiz kerak, arzon bo'libdi, to'g'risi. Arzon bo'ldi. 7 milliondan bo'libdi. Tog'am sehri bor. Kelganda qanday? 7 milliondan mana. Alloh rozi bo'lsin. Zam xolis. Bo'g'ozdan 8 million Baraka. sotilibdi. Nima qilyapmiz, Alloh? Xudo xohlasa, barakali. Bozor siyri. Zam baraka toping.